Ha qizim, birovni kutyapsizmi? Assalomu alaykum. Ha, domlani kutib o'tirdim. Savolim bor edi. Domlada savolingiz bormidi? Xo'sh. Ha, menman domla qizim. Ramazon qachon keladi? Ona qizim. Har Ramazon kelganiga 3 kun bo'ldi-yu. Bexabar qoldingizmi? Unda nega haligacha biznikiga hech kim kelmadi? Kim kelish kerak edi qizim? Oyim aytgandilar, Ramazon kelsa ehson qiluvchilar, saxiy odamlar bizdan xabar olib oziq-ovqatlar, go'shtlar olib beradi. O'shanda maza qilib to'yib ovqatlanamiz degandilar. Lekin haligacha biznikiga hech kim kelmadi. Ha qizim. Ramazonda kelganidan sevinmas. Biz bexabar qolamiz. Kambag'al va miskinning haqqidir zakot. Yil bo'yi Ramazonni intizor kutgan kambag'al, haqdorlarga farzingiz bo'lmish zakotni bering. Bizga aloqaga chiqing. Haqdorlar kutmoqda sizni. Ramazon ajr savoblaridan benasib qolmang.